Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bir Nirjevka mahsulotlarini Optim bazasi yetib keldi. Ya'ni Metal Mart Namangan shahrida filial ochibdi. Namanganlar akalarimiz bo'lsa bilishadi, Prom zona, ya'ni shu 3 ko'chada Svetofor tagida Nirjevka Metal Mart. Bu yerda Nirjevkaga oid bo'lgan juda ko'plab mahsulotlar tayyorlashadi. Narxlar juda ham arzon. Xudo xolasa video davomida sizlarga narx ma'lumotlarini tushuntirib o'tmoqchimiz. Ko'rib turganlaringizdek katta joyda hamma narsalarda yashashadi. Bu yerda kachelalar bor, besetkalar bor. Bu yerda oyna uchun, balkon uchun ham sizlarga Nirjevka mahsulotlarini tayyorlab berishadi. Va asosiy sizlarga bugun ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan narsalarimiz, ya'ni perilalar, high-tech fasondagi yangicha fasonlarni ham sizlar uchun tayyorlashibdi. Mana shu fason ham juda ham yoqdi va bu yerda bu fasonlar menga juda yoqdi. To'g'risi sizlarga narxlarini tushuntirib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, mana ichki ko'rinishi. Bu yerda Nirjevkaga oid bo'lgan barcha narsalar sotiladigan, Nirjevkaga oid bo'lgan barcha narsalarga buyurtma berishlar mumkin. Do'stlar aka bilan birgalikda ma'lumotlar berib o'tamiz. Aka, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Qaytmaysizmi? Assalomu Xo'p. Mana Metal Mart Nirjevka do'konlari tarmog'imiz yana bittaga kengaydi. Namangan shahriga yoshdi mana xudo xolisi. Ko'pchilik so'raganida buni. Ko'pchilik, juda ko'pchilik mijozlarimiz so'raganida mana ochdik xudo xolisi. Bu yerda Nirjevkaga oid bo'lgan hamma narsalar dedim. Ya'ni bu yerda kachelar ham yasashni boshlabsizlar. Kachelarimiz bor. Hattoki so'rilar ham yasayapsizlar. So'rilar ham yasayapmiz. So'ri bu yerda vesetkalar bor, i balkonga anaqalar bor, rishotka balkonga mana perilar ham qilsanglar bo'ladi. İyi bunaqa anaqalarga mana araqqa mi, aralarning ustiga shunaqa qishayganidan qizdirsanglar bo'ladi. Xo'sh. Nimadan boshlaymiz aka? Mana shu perilarni o'zidan boshlay qolamiz. Shu perilarni o'zidan boshlaymiz. Bo'ldi, qayerdan? Xo'p, arzondan boshlaymiz-da. Avvalo, eng arzoni. Cho'nta bo'pi 224 ming so'm. 1 kvadrat 1 metr 224 ming. 1 metr 224 ming so'mga mijozlarimiz uyiga borib o'rnashib bilan bo'ladi. Vodiy bo'ylab narxi bor. Vodiy bo'ylab qilib beramiz. Mustaqil material, material ichida bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Endi shuni to'rt qatorli ko'rinishi bor. 245 ming so'mga usta xizmati, ustanovkasi hamma narsa. Mana shuni to'rt qatorligi 245 ming so'm. Aha. Tushunarsiz. Mana ular 320 ming so'm bo'lar ekan. Bu fasonlarimiz bor. 320 ming so'mga ustanovka bo'ladi, o'rnashi bilan. Bular 490 ming so'mga o'rnatib berishimiz bilan usta xizmati ichida hamma yo'q. Bu fasonlarimiz bor mana 305 ming so'm. 305 ming so'm. Tepadagi ko'pchilik so'ragan, ko'pchilik yoqtiradigan fasonlarimiz bor. 409 ming so'm. Uning tepasida polning gulli fasonlarimiz bor. Hammasi polning gul bo'ladi. 490 ming so'mga. Shu ham zo'r. Bu soqolli fasonlarimiz bor. Ular 505 ming so'mga mijozlarimiz uyiga borib o'rnaydi. 505 ming so'm uyiga borib o'rnaydi. Buyurtma berishaveradi-da. Tushunarli. Bu 350 ming so'm. Bunisi 350 ming so'm. Bunga arqonli turbalarni ishlagan, 16 arqon, 16ni tilla rangidan ishlatilgan, 16li turbani tilla rangidan ishlatilgan. Kombinatsiya qilib ketilaverar ekan. Narginasi 409 ming. 409 ming so'm. Gulida farqi bor. Birinchi ko'rsatganimiz bilan ozgina ko'rinishlarda farqi bo'ladi. Narigi haytaklar hali narx chiqarmadi. Haytaklarimiz yangilik. Endi xudo xolasa narxlarni chiqarib qo'yib yuborib qo'yamiz uni ham. Endi so'rasa ularni ham telefon qilganda tushuntira olasan. Shu telefon qilsa tushuntirib. Haytak fasonda qilishibdi, hali narx chiqarmayapti lekin. Bu 428 ming so'm ekan-da. 428 ming so'm soqol edi. Bunaqa fason ekan-da. Aha, bu kichkinaroq soqol ishlatilgan fasonga shuni evaziga arzonroq chiqardi. Ha, bu arzonroq. Buni 457 ming. Ha, buni 457 ming so'm. Gul bilan kombinatsiya qilingan, balasinamiz bilan gul kombinatsiya qilingan holatlari. Bu 370 ming so'm. Bu nima uzunlik bo'lgani uchun? Uzunlik bo'lgani uchun. Uzunligi bor. 2 ga 1 profil qo'yilgan keyin. Ha. Shuning evaziga 370 ming so'm. Ko'pchilik yana bitta savol bera olaydi. Xo'p. O'tgan safar akamiz javob bera olmadi, boshqa filiallarda. Bu Nirjevka sifatsiz Nirjevka deyapti. Shuning uchun arzon deyapti. Nima deysiz shunga? Hamma har xil gapiraveradi. Materialimiz Xitoydan keladi bu narsa. Xitoyda Zos firmasi bilan ishlaymiz. Materialimizni zanglamasligiga 10 yil kafolat beramiz. O'zingizlar 10 yil kafolat. O'zimiz 10 yil kafolat beramiz. Svarka xizmatiga 1 yil kafolat beramiz. Agar 1 yil ichida nimadir bo'ladigan bo'lsa, servis xizmatimiz bor. Nimaga bunaqa arzon? Shunisidan gapiring, yaxshi. Nimaga arzon deyapti-da odamlar? Birinchi qo'limiz. Asosiy sababi shu. Birinchi qo'limiz. O'zingizlar olib kirasizlar va endi o'zimiz sotamiz, o'zimiz o'rnatib ham beramiz. Optim beryapsizlar-da arzon narxda. Shuning uchun arzon, lekin sifatsizligi uchun. Yo'q, unaqa narsa yo'q. So, kimlardir ikkinchi, uchinchi qo'l bo'lib ketib qoladi. Shuni evaziga narxlar ko'tarilib ketib qoladi. Biz o'zimiz olib kiramiz, o'zimiz ustanovka qilamiz, o'zimiz sotamiz. Shuni evaziga bizda arzon chiqadi narxlar. Masalada tarmoq ko'pda, shuning uchun. Tarmoq ko'p. Arzon qilingan. Shu mana qarab turgan bo'lsanglar, bu yerda 3457 ming so'm. Nimaga 460 ming so'm qo'yib qo'yilmagan desanglar, 457 ming so'mga to'xtaydi. To'xtaydi bu. To'xtash narxi bo'ladi. Bitta akamiz aytdi-da, ukam 2 ming so'm ham bizda rol o'ynaydi. 2 ming so'mga ham adashmas kerak dedi-da. Shunaqa. Shuning uchun narx shuning uchun arzon.
Tunetoy qaratasizlar. Narga nimaga o'zi? Tillarang fasollarimiz bor. Endi bunga ham ishqiboz nimalarimiz, mijozlarimiz ko'p. Tillarang qilib beringlar deganlar ko'p. Shunga bir asad maqib qo'yganmiz. Summalar chiqarilgan 345 ming so'mga. Xo'p, arqonli 16 li turbamiz, 19 turbamiz arqonli bo'ladi. 51larimiz tillarang bo'ladi hammasi. Bu tillarangga garantiya beradimi, berilmaydimi? Tillarangga o'chib ketmasligiga garantiya bermaymiz, lekin zanglamasligiga beramiz. Zanglamasligi. Bu tillarangni o'zi tillarangga yo'q, o'chmaydi, o'chishga o'chmaydi-yu. Bizga zavod tomonidan bu narsaga garantiya berilmaganligi uchun biz ham garantiya beramiz. Keyin ustalarga kerak bo'ladigan hamma asbablar ham bor. Ustalarga nima kerak bo'lsa, hamma yo'q bor, apparatlarga bo'ladigan bo'lsa bor, xullas. Achishuvlar nima kerak bo'lsa, ustalarga hamma yo'q, yetarli, o'zimizda yetkazib beramiz. Ya'ni sizlardan olib foydalansa ham bo'ladi. Foydalansa bo'ladi. Optim olish ham mumkin. Mumkin. Nerjevka listlar ham bor, ya'ni pishoy narsalar pishiradigan. Nerjevka listlarimiz bor. Mana bunaqa tayyor moykalarimiz bor agar. Nerjevka. Nerjevka. Xolasa mana 4.5ga 4.5ga 4.5 45ga 45 xolasa 52 50 fasonlar razmerlarda bor. Qanday? Bu yerda mo ikkita narx yozib qo'yibdi, nimaga unaqa bo'ldi? Xo'p, narxlarimiz ikki xil narx yozganimiz sababi xo'p, bu 263 ming so'mlik fasonimiz qo'yilgan hozir bu joyga, chunki mana bu ikkiga bir profilimiz 09 sentga ishlangan. Agar menga xuddi shu fasondan arzonroq qilib bering, menga yuqoriroq bo'lsa ham bo'laveradi degan mijozlarimizga 250 ming so'm taklif qilamiz. Bitta o'zgarishi ikkiga bir profilimiz 07 bo'ladi. Qolgan 51 li turbalarimiz hammasi 09 xilgacha qoladi. Bir xil holatda qoladi. Bir xil holatda qoladi. Tushunarli. Metal Mart. Metal Mart. Metal Martga tegishli. Shu biz yortib borgan hamma filial shu, ha? Filiallarimizni, bu ham bitta filial, Namanganga ochgan filialimiz bu. Metal Martga tegishli tarmog'imiz. Keyin sizlar temir narsalarni ham sotasizmi? Ha, temir narsalar ham bor. Ya'ni temirda ham optimi sizlarda? Temirda ham optimi bor, nerjavekani ham optimi bor, xudo xolisi. Tushunarli. Bu yerda mana hozir shishalilar chiqdi-yu. Ya'ni anaqalarga shishalik qilib berasizlar, mana shunaqalarga? Ha. Ustullarga mijozlarimiz xohishiga qarab, xohlasa bu fasondan qo'yib beramiz, bu shishalar nimalaridan, billurliklaridan. Narx qimmatroq lekin. Narx qimmatroq bo'ladi bu narsalar. Xohlasa oddiy nerjavekani o'zidan qo'yib beramiz. Nerjavekani o'zidan. Odamlar endi didi ham oshib boryapti, shunga har xillardan olib kelsa. Hammada talab har xilda, hammani o'zini xohishi bo'ladi, o'zini narsasi bo'ladi. Xo'p, o'zi xohlagan narsa bor-da. Shunga qarab hozir narxni ichida ustul, mana ustullar narxni ichida. Aha. O'zining ustuli. Endi mana alohida ustullar pulli, necha puldan boshlanadi bu? Xo'p, ustullarimiz eng arzon ustunimiz manosi 455 ming so'mga komplekti o'rnatib berishimiz bilan bo'ladi. O'rnatib berish bilan. Ya'ni mana shuni o'rniga. Shuni o'rniga o'rnaydi. Endi buni mijozlarimiz o'zi xohlasa qo'ydiradi, xohlasa qo'ydirmaydi. Bu narsa aksessuar narsa bu. Hali yana kimdir boshlanishiga, keyin oxiriga qo'yib qo'yadi. Ko'pchilik boshlanishiga qo'yyapti xolos endi. Endi agar xohish bo'lsa, har bitta ustunni o'rniga qo'ysa ham bo'ladi. Kamuka. Haqlari bor, xolos istilar. Haqlaridan bor. Ikki kichkinalari ham bor ekan buni. 88 kichkinalari ham bor. Kichkinalari ham bor. Bu yerda boshqa har xil turdagi gullarimiz bor, balasinalarimiz bor har xil turda. Ancha katta bo'libdi bu joy. Qancha bo'ldi ochilganiga o'zi? 4 kun bo'ldi xudo xolos. 4 kun bo'ldi ochganimiz. Tor gap yo'q. Bu yerda balkonlarga ekanmi? Balkonga fasonlarimiz chiqdi. Bu ham mana uni ham yangi fason chiqarganmiz. Buni ham xudo xolosa narxini e'lon qilib qo'yamiz xudo xolosa. Endi qarasizlar narxi. Buchi. Xo'p, bular 585 ming so'm ustanovkasi bilan. Bunisi 560 ming so'm. 1 metri. 1 metri. Ustanovkasi bilan bu ham 560 ming so'm. Bunisi bor. Xo'p, 250 ming so'm 1 kvadrat metri. Bu ham o'rnatib berishimiz bilan bo'ladi. Necha kvadrat chiqadi bitta oyna, mana shunaqa oyna. Xo'p, biz oynamiz 1.9 chiqdi hozir. 1.9 kvadrat chiqdi mana shu oynamiz. Qancha bo'ladi shunda? Shunda 700 ming so'mga bormi? Bormaydi. 700 mingga bormaydi. 690 ming, 680 ming. Shunaqa atrofida bo'ladi. 680 ming, 690 ming atrofida chiqadi. Lekin arzon bo'lar ekan. Xo'p, bu fasonimiz bor. Bu hamma filiallarimizda bor. Ko'pchilik so'rayotgan fasonimiz bu high-tech uylarga ham tushiradi, klassik uylarga ham tushiradi. 500 kvadratni 500 ming so'mdan bo'ladi. Buni ham shunaqa, 1.9 kvadrat. Aha, bu ham 1.9 kvadrat. Taxminan bu ham tak. 1 million so'mga bormaydi. 900 ming atrofida bo'lgan bu. 900 ming so'm atrofiga borib bitadi. O'rnatib berishlari bilan. O'rnatib berishimiz bilan. Ha, endi qarang, vodiy bo'ylab aytyapmiz-ku narxlarni. Endi bizda tabiiyki Toshkent obunachilarimiz bor, Voha obunachilarimiz bor. Vohaga qachon filial ochiladi? Vohaga xudo xolosa harakat bor, xudo xolosa keyingi yilga. Lekin filial bo'lmasa ham o'rnatib berasizlarmi? O'rnatib beramiz. Filial bo'lmasa ham o'rnatib beramiz, kelishilgan holda. Lekin narx yo'l kiraga qo'shiladi. Narx yo'l kiraga qo'shiladi xolos, lekin o'zini summasi, filialning o'zini summasi o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Yo'l kirani qo'shib beriladi, tamom.
Lekin yakın oylarda Xudo xolasa Samarqand Xudo xolasa niyatimiz bor inshaalloh. Ochiladi. Chunki Samarqandga bitta qilib qo'yish kerak edi. Shundan keyin hali Xorazm tomonlarga ham Samarqanddan ham bizlar hali mijozlarimiz ko'p, juda ko'pchilik so'rayapti, juda ko'pchilik zakaz qilyapti ham, borib o'rnatib ham kelyapmiz. Xudo xolasa Samarqandga ham menimcha keyingi yilga ochsa kerak inshaalloh. Samarqand obunachilarimiz ko'pda. Keyin mana ularchi. Bu fasollarimiz 415 ming so'm stanovkasi bilan bo'ladi bu. Buni sababi 409 000, bu ham o'sha 409 000 ning fasoni bilan bir xil narsa. Sababi buni qimmatroq bo'lgan sababi bu egilganligi evaziga mana bu turbani bukish xizmati bor. Shuni evaziga ozgina qo'shilgan bu narsaga. 5-6 ming so'm shunga qo'shiladi. Shunga qo'shiladi. Tushunarli. Mana ularchi, skameykalar ham o'zingizlardan? Skameyka ham biz o'zimizdan. Buni obrazovka chiqardik buni bir. Narxini chiqarasizlarmi? Narxini bo'lmasa, bu yerda kelgan mijozlar o'tirish uchun, kelgan mijozlar o'tirish uchun. Shu mana shuni qilsa ham bo'ladi degan maqsadda. Demak, shunaqa besetkalar ham qilsa bo'lar ekan-da. Bunaqa besetka ham qilib beramiz. Mijozlarimizning xohishiga qarab buni tom yopib beriladi. Endi mijozlarimiz xohishiga qarab turib, xohlasa Lexan, xohlasa sendvich panel, xohlasa boshqa narsa qilib yopib beramiz. Shunga qarab summa o'zgaradi lekin. O'zgaradi? Ha. Ona zo'r. Gap yo'q. Qaraga choyxona, choyxonalarga ham farq qatorroq zo'r bo'ladi. Uylarga, bog'larga qo'ysa bo'ladi. Uylarga, agarot kattaroq joylar bo'lsa, bog'larga qo'ysa bo'ladi bu narsa. Agarot o'rtasiga? Ha. Zeroni zonasiga qo'ysa bo'ladi. Ey, bunaqa niqlar ham bor. Nima deydi? Kachelalar. Kachelamiz ham bor, kachelalar. So'raganlarga bo'lsa, nazar ekan. Nima qilsa bo'ladi kachelalarda ham? Og'irlik ko'tara oladi bu? Ko'tara oladi. Tushunarli. Bu tomonda sklatilar. Bu tomonda turba qurilmalarimiz turadi, bu tomon o'zi. Ya'ni ustalarga olib kelsa bo'ladi. Ustalarimiz, materiallarimiz shu yerda saqlanadi. Ustalar olib kelsa bo'laveradi. Men video davomida manzil tushuntirishda uncha aniq qilolmadim-da. Manzili bitta o'zi tushuntirib beraman. Manzilimiz Namangan shahri. Promzona hududida joylashgan. Kososoy ko'chasi 22-uy. Mo'ljalimiz Promzonadagi Momiq sochiq zavodi yonida. Momiq sochiq zavodi. Motomonda Momiq sochiq zavodi bor-a? Tepamizda Momiq sochiq bor. Hozir men motomondan keldim. Bu tomondan kelsangiz Jetavr avtosalonidan o'tishingizga. Jetavr avtosaloni. Bu yer svetoforda xullas. Mashinaga kelsangiz o'zi necha yoki? Men ham bitta ko'zda mashinaga tushib qolas. Ha, to'shni emas dedim-da. Nerede ekan metalman. Yesicha endi bilmayman desa lokatsiya tashab beriladi. Lokatsiya tashab beriladi agar. Namangan chekaro joydan kelaman deganlar bu. Lokatsiya tashab beriladi, xudo xohlasa. Shunaqa, hurmatli obunachilar, bemalol kelib, xarid qilsanglar bo'ladi.